eshitib yuboring, iltimos aytib yuboring, tiqaroq tam onasi zo'r bo'lsin. Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Nasim Polov kanalimga xush kelibsizlar. Do'stlar, bu efirni ancha vaqt oldinroq qilishim kerak edi. Ya'ni bir necha kunlar oldin qilishim kerak edi. Lekin afsuski, bu efirni bu efirni hozir qilishimga to'g'ri keldi. Sababi do'stlar, hozir Rossiyada ishlaydigan yoshlari bir 70lar atrofida 60dan o'tgan bir inson TikTokka chiqib, butun TikTok ahliga murojaat qildilar. Ya'ni butun O'zbekistondagi imom qori akalarni harromi, harrom senlar, harromni yeysan. Yana nima ehsonni esa nima edi? Mavridni nonini yeysanlar. Senlar faqat borguncha, borgan yeringga faqat tuguncha qilib kelasanlar, faqat o'zingni qorningni shirasanlar, namuncha musofirlarni qiynab, bu har xil narsalarni chiqarasanlar deb murojaat qilgan ekanlar do'stlar. O'sha murojaatni bugun sizlar bilan absolyutno podrobni gaplashamiz. Ya'ni meni bugungi murojaatim o'sha mana shu ekranda ko'rib turgan insonga bo'ladi. Ya'ni yoshlari juda ham katta. Men hali ham sizlab, muomala qilib gapiraman qo'ldan kelguncha. No va'da bermayman. Qayergadir u bu joylarga sal qo'pol yoki so'kinib gapirib qo'ysam. Bu inson hozirda butun O'zbekistonni qori akalarni haromlar dedi. Bu gapini men o'z so'zlariga qo'yib beraman va isbotlab beraman. I men do'stlar, meni qanday tushunasizlar? Kim qanday tushunadi o'zi biladi. No, bugun qayerlarda dur sal qo'pol gapirib qo'ysam, xafa bo'lmaysizlar. Bu inson qayergadir o'sha kimdandir yo eshitib qolgan yoki kimdandir so'ragan, mana hozir eng butun yoshlarga, butun musofirlarga, butun o'zbeklarga qayergadir o'sha provokatsiya qilib fitna qilib qo'yganligini men sizlarga isbotlab beraman. Assalomu alaykum hurmatli TikTok ahli. Yana bir cho'loroq qorakamiz chiqibdi-da, aytyaptiki. Cho'loroq qora akamiz chiqibdilar deb boshladi. Uji boshidan qo'pollikni boshladi. Dalishda davom etamiz. Koreyaga borsa ham, Rossiyaga borsa ham 4 oydan ortiq ayolini qo'yib qo'ymasin deb. Bu nima degan gap, o'rtoqlar? Ey, bu nima degan gap? Senlar eyda o'tirib, eksonda ovqatini yeb, qornini to'yg'izib, yana kamiga tugi beradi. Aytgan narsangni olasan. Beydagilar nima qilish kerak endi? Yana qanday qilib 4 oyda borib keladi, o'zing o'ylagin. 4 oy. Sizlar mana hurmatli butun YouTube tarmog'ini ko'radigan insonlar, bironta qori aka yoki imomlarni eshitdilaringmi? 4 oydan keyin qaytinglar uyga. Tez zudlikda uylaringa kelishlaring kerak. Bo'lmasam xotinlaring taloq bo'lib qoladi deb biror yerda aytildimi? Menga topib beringlar. Bizga topib beringlar mana shu insonni kimligini bilaylik. Biror yerda hech kim eshitmabdi hali. Bironta qori, bironta imom, biror yerda hali musofirlarga aytilmabdi bu narsani. Biron yerga men ko'rmabman, eshitmabman. Qayergadir sizlar mana aytildi deb yozibdi. Qayergadir aytilgan bo'lsa, men lichni Telegramga tashlab beringlar. O'sha insonni mana o'zimiz chiqarib ko'rsamiz. Dalcha. Mana o'tgan yil kelganlar $950 $1300 bilet olib keldi. Endi hammani sharoiti ham ko'taradi, hammani ko'tarmaydi. Nima endi qolgan bora olmayotganlarning xotini taloqmi? Bormayotgan, uyga qaytolmayotgan insonlarni xotinlari taloq bo'lmaydi hech qachon. Hech qachon. Uni o'zini muddati bor, juda anaqa chegarasi bor. Qachonki issiz, nomsiz, o'lik tirigini bilmagandan keyin o'rtasida nimadir tushish ehtimoli bor. O'rtasida, o'sha eri xotinning o'rtasida. Lekin yillab yurganmiz biz ham. Men ham musofir bo'lganman. Men ham musofir bo'lganman. Bir yillab, bir yarim yillab yurganman. Lekin o'lik tirikligim meni jivoy, o'sha mana shu hayotda yashayapmanmi, yo'qmi?
xabarini berib turganman. Bu yerda endi mana shu provokatsiya mayli, unisini qo'yib turaylik. Menga eng alam qiladigan joyi bu davomi. Sal o'zingga qarashgin. Buncha gapa menda hamma nima desak ham to'g'ri ekan deyishormagin. Mana shunday qor sovuqda ishlayapti bolalar mana. Mana uylarni quryapti. Ular qanday qilib 3 oyda borsin? Andijonlik domla debdi. Qaysi andijonlik domla aytdi shu gapni? Qaysi andijonlik domla konkretni 4 oyga qaytib kelmasang xotiningga taloq tushadi deb aytdi. O'sha Rossiyada bo'y yurgan yoki Turkiyada yoki chet davlatga yurgan insonlarni o'sha musofirlarga qaysi andijonlik domla aytdi. Nasimjon aytildi deb mana o'zimizda obunachilarimiz, aka-ukalarimiz yozishibdi. Lekin men ko'rganim yo'q, действительно. Menga Telegramga shu bugun bombit qitaylab beringlar. O'sha insonni bir bilaylik. Kerakli joyga bu videoni yetkazaylik. Kerakli joyga bu narsani izohini berishsin. Chunki do'stlar, men o'zim ham yillab yurganman-da Rossiyada. Oylab, yillab yurganman. Bu haqiqatni imonni bizlar bilishimiz kerak bo'lgan musulmon erkaklari bilishi kerak bo'lgan narsani biz hammamiz bilishimiz kerak. Darcha eshitaylikda. Mayli endi bu yerda juda ham xo'p. Vijdonsizlar sal ayog'ingga qarab gapirgin. Qanday sen vijdonni sotgan xora misollar. Bittan chiqib u deysan, o'lgani ashirda qolib ketsin deb, ikkinching chiqasan, mana 4 oydan keyin oshig'ing xoting taloq bo'lib qoladi deb. Qaysi xoramı, qaysi vijdonsizsanlar senlar, iplaslar. Kimlar senlar yo'riq qaytyapti? Endi bitta narsa, bu o'zbek zabonida, o'zbek tilida shunaqa narsa borki, lar deb qo'shib gapirsa ko'pchilikni nazarga tutamiz. Ko'pchilikni. Endi bu videoni oxirida ham aytilgan do'stlar, o'sha qorilarni, imomlarni lar qaysi haromisanlar deb gapiryapti. Men juda ham achchig'im chiqdi. Shunday xorammisanlar senlar? Vijdoning bormi sen iploslarda? Hamma ham jihod qilgan, yurgan. Mana Qirg'izistonlik bitta qori bola bor, haqiqiy halol gapiradi shu bola mana. Bilsin o'shalar jihod qilyapti dedi, halol topgan pulni dedi. A sen iploslardan topib chiqqan gap bo'lsa, harom bo'ladi, ana bo'ladi, o'liga qolib ketsin. Nima degan gap bu iplos? Sal o'z buyog'inga qara. Qachongacha endi shunday qilib kelgan immigrantlarni hammang qonini ichasan? Iploslar endi nima qilsin endi bular? Qachon bironta qori aka, bir ilmli inson shu migrantlarda yoki Rossiyada yurganlarda qonunni ichdi? Bu birinchi savolda. Savollar juda ham ko'p. Kim ayta oladi? Paloncha qora aka meni qonimni ichdi deb. Yo mendan pul aldab oldi, yo kartasini qo'yib pul tayladik bizlar deb. Kim ayta oladi hozir? Nima keragi bor mana shunday provokatsiyani? I bu yerda do'stlar, butun qora akalarni haqorat qilishga hech kimning haqqi yo'q. Oy desang bir oy yo'l kirasini qiladi, ikkinchi oy patentini qiladi, uchinchi oy topkisa topdi, topmasa yo'q, to'rtinchi oy endi uy xotinini oldiga, bola chaqasini oldiga borish kerak. Endi sal vijdon ham bo'lsin, ey iploslar. TikTok ahli sizlar ham sal qo'llanglar, nima bo'lsa like bosib ularga nima, menga like kerak emas. Prosta eshitsin shu iploslar ham deymanda, qachongacha shunday xoramı bo'ladi bular? To'ray qo'ysak-ki, endi xotini taloq bo'laversa. Hamma ham sog'inadi, bola chaqasini sog'inadi. Yurtini sog'inadi, mahalla ko'yini sog'inadi. O'rtacha kelgan odam bir yil ishlab ketmasa o'zini o'zi aprobat qilmaydi-ku. Nasimjon Telegramingizga tashadim deb yozdilar. Rahmat Sherzod aka. Men kirib ko'raman, lekin meni bitta savol qiynayapti. Shunchalikka bormaylik junda. Qorakalar sal ayog'inga qarashgin iploslar. Tayyor birovda borgan dasturxonning eng tepasida o'tirasan, o'zingga olib kelgandan keyin bo'ldi endi bu yog'ini ozroq qo'ysin, ozroq olib kelsin deysan. Vijdonim qursin sendi qahramonlarni. Farzandimiz tug'ilsa o'sha qorakalarni chaqiramiz. Farzandimizni chuppur qilishga shu qorakalarni chaqiramiz. Farzandimizni uylantirishga o'sha nikoh o'qishga o'sha qorakalarni chaqiramiz. Kimimizdir o'lib qolsa
o'sha qorakalarga yugurib boramiz. Endi bitta savol. Bu inson butun qorakalarda haromlar deyapti, nima haqqi bor? Bu inson o'zi kim? Shu yoshga kirib bir tuk saqol qo'ymagan. Bir tuk saqol qo'ymagan bu inson butun qora akalarni haqorat qilishga haqqi yo'q. Mana bu inson. Shu yoshga kirib haqiqatan ham shu yoshni egasiga aylangan, shu yoshga yarasha fikrlolmaydigan bu insonni biz qanday qilib buni gaplariga, buni provokatsiyalariga biz uchib yurishimiz kerak. Da TikTok ahli hozir, hozir TikTokda har qanday qalang'i qasang'ilar bor. Men endi disvitilni ishondim. Yoshlarini balo urgan desak, kattalarini ham balo urgan ekan. Bu qaysi millatda, qaysi illatda, qaysi dinda yuribdi? Mayli, hop, Qirg'izistonda qaysir domlosini maqtabdi. Shu ham qorakadur. Mana shu o'zichi bilasizlarmi nima? Biz yoshlarimizni, bizni o'zimizni, mana shuni betayinligimizni, mana shuni yosh katta-katta 60 ga, 70 ga kirib qolgan sassiqchollar miyamizni aynitib tayladi. Bittasi chiqib, "Yo'q, qorakalarni eshitish kerak. Bulardan ilm olish kerak. Bulardan o'rganish kerak" desa, ikkinchisi chiqib, ikkinchi sassiq choli chiqib, "Bu qorakalar harromi" deydi. Sen profsan chunki ochko ishlayapsan deb yozibdi. Endi Obid Abdullayev, "Seni duxing yetsa, seni qo'ling yetsa, seni kuching yetsa, seni aqling yetsa, sen chiqib gapirgan biz eshitaylik. Sen chiqib gapir, qo'lingdan kelsa." Kecha TikTokda ko'rgan bo'lsalaring, bir qanchiqni chiqardim. Shu ota-onasiga yetib borsin. Shu ota-onasi shuni sal eplab, bunday yig'ishtirib olsin. Butun o'zbeklarni haqorat qilib, ziva saqib, asboblarini gapirib, xohlaganday ustidan kulyapti. Lekin bir o'zbek kirib, "A uni apparati o'ziniki-ku, haligisi o'ziniki-ku. Sen nima xo'jayinlik qilasan?" deb yozishyapti. Mana ahvolimiz. Mana ahvolimiz. Bizlar bilmadim endi bu insonga o'sha hozir ekranda ko'rsatgan bu insonga meni murojaatim. Bitta iltimosim shu 8904-634-9494 Telegram'ga aloqaga chiqsangiz iltimos sizdan. İltimos. Aloqaga chiqsangiz. Siz qaysi qora akani aytdingiz? Kimni aytdingiz? Mana shu narsaga ozroq izoh bersangiz. Bir inson endi men bilmadim-ku, xafa bo'lmanglar. To'g'ri oramizda ba'zi bir yerlarda uchrab turadi, o'sha ikkita oyat yodlab, ikkita sura yodlab, o'zini qori darajasida yoki odamlarni aldab, o'sha men qoriman deyishi ham mumkin. Lekin men mana saqol yo'q odamlarni hammasini haqorat qila olmayman-ku 80 ga 70 ga kirganda. Chunki ularning ichida yaxshisi bor, yomoni bor, to'g'rimi? To'g'ri. Lekin amaki juda qattiq xato qildingiz. Bu TikTokka kirib, qo'llab-quvvatlanglar, meni gapimni tarqatinglar deb sizni gapingizni orqasidan butun yoshlar, sizdan yosh bo'lgan insonlarning hammasi agar ergashadigan bo'lsa, astagfirulloh, agar ketadigan joyingizga borgan vaqtingiz juda ko'pchilikni gunohkor qilib ketar ekansiz. To'g'risi hamda men kecha bu insonni bir qora akamiz chiqib sal pastroq qilasizmi? Bir qora akamiz chiqib
Daskanalni tushuntirib bersa, kommentariyada o'zbeklar, o'zimizni o'zbek millatimiz, o'sha qorakalarni orqasidan jumalarga borgan, o'sha jumalarda borib qorakalarni, imomlarni orqasidan namoz o'qigan insonlar bu qorakani haqorat qilib yozibdi. Onangni ham degan, otangni ham degan. Ey o'llaring ey. Bo'ldi endi yangiliklardan gapiring debdilar. Endi to'g'risi hamda. Xo'p. Peterda Rossiyada yurgan aka-ukalarimizdan faqat Peterda yurganlar menimcha ko'proq bilsa kerak. Chunki Peterda Matvenko bor. Yaqinda bitta videosini ko'rib qoldim. O'zbekiston zaifleniya tayladi, yaqinga Soyuzga qo'shilishi mumkin degan gaplar bo'ldi. Do'stlar, bu narsani men utachinit qilib, Xudo xolasa yo ertaga yo indin efir qilib men sizlarga aytib beraman. Agar haqiqatdan ham qo'shiladigan bo'lsa, sizlarni tabriklasak bo'ladi, shu agar qo'shilsa, xuddi Qirg'izistonlik aka-ukalarga o'xshab, umuman patent, matent, unday narsalar qilmaysizlar. Haqiqatdan ham qo'shiladigan bo'lsa Agar qo'shiladigan bo'lsa, ishoninglar, bir tarafdan plus, bir tarafdan minus bo'ladi. Endi minus taraflarini endi bu to'g'risi siyosatchilarni o'zi tushuntirib bersa yaxshi bo'lardi. Qayta nimadan minus? A plus taraflarini bilamiz bizlar. Rastamoshkalar polni ochilib ketadi. Hozir rastamoshka haqida so'rabsizlar. Rastamoshka polni ochilib ketadi. Lyubboy inomarkani olib kelib minib yuraversangiz bo'ladi. Ya'ni mana bu yerdagi 10 ming dollarlik bir aravani haydamasdan 10 ming dollarga borib BMW X6, X5 larda mochinlarni minib kelsalaring ham bo'ladi. I sami glavniy o'sha patent masalasi absolyutni yo'q qoladi. Patent. Chunki mana realni hayotda ko'rib turibsizlar, hozir Qirg'izistonlik aka-ukalar umuman patent qilmayapti. Prosta pasportini olib yuribdi, bo'ldi. Qatiya registratsiya qilyaptimi yo'qmi, bundan xabarim yo'q. To'g'risi esimdan chiqib ketgan. Ancha bo'ldi Rossiyadan kelganimga. No. Agar patent degan narsani o'zbeklar to'lamaydigan bo'lsa, ishoninglar, juda katta-katta pullar O'zbekistonga kirib keladi. Juda katta. Endi bu narsani eshitishim bo'yicha, shu 1 yil o'sha Soyuzga qo'shilishdan oldin 1 yil O'zbekiston nablyudat qilib turgan. Ya'ni tekshirib turganmi, o'sha holatlarda shu bizlarga plusmi, minus keltirib chiqadimi, hamma narsani tekshirib chiqib, keyin zaifleniya tayinlandi degan gap bor. Lekin birdan konkretni qilib sizlarga ayta olmayman, chunki bu hozir tavakkal gapirib, ana 4 ta like uchun sizlarga yolg'on gapirish umuman niyatim yo'q. Shuning uchun bu narsani utachnit qilib, keyin sizlarga publikat qilaman, Xudo xolasa. Lekin lichni Matvenkoni o'zi katta bir yig'ilishda o'sha narsani, ya imni o'zbeklar, o'zbekistonliklar haqida gapirishdi. Menimcha ariza tayinlangan i Soyuzga qo'shiladigan bo'lsa patent, matent hech qanaqa bunaqa holatlar bo'lmaydi. Sami glavni xohlasalaring samolyot, reaktivni samolyot sotib olib kelinglar. Xohlasalaring. Xohlasalaring vertolyot, xohlasalaring tanka kirgizib olib kelinglar. Так что, do'stlar. Komil nima bo'ldi dedilar. Do'stlar, Komil haqida men mavzu qilmayapman hozir. Menimcha endi ishlarini bitqazib, yuragini baquvvat qilgan bo'lsa, trenovkalarini zo'r qilgan bo'lsa, ana kelaversin. Men adresimni biladi. Pastdan turib, "O" desa ham men chiqib qarayman. Так, Shahuz, bobo, xormang. Zerikmadingizmi?" debdilar. Rahmat.
Zerikish yo'q hozircha. Komil bilan kelishib oldilaringmi debdilar? Yo'q, kelishganimiz yo'q. Xullas do'stlar, shunaqa gaplar. Meni o'sha birinchi murojaatim, iltimos. Ba'zi bir narsalarni bilib bilmay kimdidir gapirayotgan bo'lsangiz, o'sha andijonlik qori bo'lsa, andijonlik qori shunday dedi deng. Isboti bilan, fakti bilan, haqiqatdan ham, a? Shaxsga nisbatan gap. Shaxsga nisbatan da gapirilsa, gap bo'lishi mumkin emas. Gap bo'lishi mumkin emas. Lekin bu yerda butun bir imomlarda, qorilarda haqorat qilishga hech kimda haqqi yo'q. Takshto do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, xudo xohlasa. TikTok'dagi yaramaslarda men bugun shug'ullanaman xudo xohlasa. TikTok'ga efirga kiringlar. Xuddi shunday ism familiya bilan yozilgan. Rahmat.